ياخد شوية ترتيب. عايز واحد بقول ترتيب. أحمد. ما قصة؟ ها؟ بيرلوكشما. نما جيب البيت هذا. بلجيم؟ أو بوي بلين يستر. إيه فراز الدين بارم. زين شهر ما عندك لزان أدم. ما يكى كشما ما وزم تولي ما. مختم أنا بيرسان. تركتو كيف يتجمع رأس Sayyor, qatta yuribsan. Voy, izvording men senga qancha kutishim kerak? O'g'il bo'laman, men qiz bolani kutamanmi men bu yerda? 15 minutdan beri kech qolyapsan. 15 minut. Kiymangi, kecha bolalar yetib qoldi, bitta kruvda yuraman. Sardor bilan yuribsan-da? Yo'q. Sardor bilan ko'rishib yuribsanmi? Men rasmlaringni ko'rdim. Uyalmaysanmi? Keltirib bering rasmingni ko'rsatib. Sen qanaqa qizsan? Yo, men bilan yur, yo men bilan yur. Uydan chiqib ketganmi? Ko'chaga umuman chiqmadim. Ham mayli, kechirdim. Senga aytdim, mani Rustamdan qarzim bor 200 ming deb. O'shani berib turasanmi? Ha, 200 ming sizdan aylasin.